Bu safargi xizmatga bizani Malika bozorida ishlaydigan okalar chaqirishdi. Dachaga yetib borishimiz bilan xolodilnikka narsalarni joylashtirib, qozonga olib solib qo'ydik. Ovqat pishgunicha qorinni aldab turish uchun murska kapris salatini aralashtirib, dasturxon ustini tayyor qilib qo'ydik. Har doimgidek saunaga kiradiganlar uchun xo'l meva bilan marakuyali choyni tayyor qilib, ovqat bilan qo'shib yeyiladigan narsalarni tayyorgarligini boshlab yubordik. Qozon kabob kartoshkasini ustini qarsildoq, ichini pyure qilib pishirib, chiroyli qilib suz berdik. Ovqatdan keyin ozgina shirinlik berib, birinchi kunimizni tugatdik. Ertasi kuni ertalab voqli turib, dam oluvchilar uyg'onishligiga choyda yaxshi ketadigan narsalarni tayyorlab, dasturxon ustini tayyor qilib qo'ydik. Bir kishiga bittadan kofe bilan ichiga eriydigan sir solib, omlet tayyorlab berdik. Choydan keyin dasturxonni yig'ib, idish-tovoqlarni yuvib, orada bananli kokteyl qilib berdik. Qaytishga haqiqiy o'g'il bolalar yeydigan dumba yog'larni eritib, choyxona paloviga zirvay qaynatib qo'ydik. Ovqat pishgunicha xrustashi baqlajon salatini tayyorlab berish ham esdan chiqib qolmadi. Servirovkalarni tayyor qilib, oshchi guruchlarini solib, qatuli salatlari bilan birga chiroyli qilib suz berdik. Agar sizga ham xizmatimiz ma'qul kelgan bo'lsa, direkt orqali to'liq ma'lumot olishingiz mumkin.